Assalomu alaykum, sizni kuzatib boruvchi akalarimiz. Hop, BMW mashinasi keldi. Men ham hayron bo'ldim, nima kelganlarini hali bilmadim. Eshikli grovkaga kelibdilar akam, gap yo'q, lekin rosa xursand bo'ldik. Xursand bo'lishimizning sababi o'zini yaxshi ustaxonalari turib, BMW servisida turib, bizni kuzatib borar ekanlar. Bizni hurmat qilib kelganlari uchun kattakon rahmat. Addishoy xursand bo'ldik. Hop, xudo xolisi 4 ta ishlarni qilib berdik. Xudo xolisi yaxshi chiqdi. Sal o'zgarib, yopilishlar og'ir holatga kelib qolgan ekan. Mana buni ham xudo xolisi qilib berganmiz. Barmoq yopiladi, moylanadi bu ham. Pigorovki bo'ladi, litolanadi. Hop, mana bu yo'llarni ko'rsatib o'tamiz. Xolisa shunaqa. Lekin mashinaga addishi mehr berganlar, akamizga addishi rahmat aytamiz. Nimagaki bizni hurmat qilib kelganlar uchun. Xudo xolisa kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, eshikli grovkalari kimidir mashinasi yaxshi yopilmayotgan bo'lsa yoki ochilib ketayotgan bo'lsa, shaqillab qolgan bo'lsa, inshaalloh bizni ustaxonamizga Comfort Tuning kelsanglar, sizlarni ham ishlarini addishi qilib bitirishlikka harakat qilamiz. E'tibor uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar.